Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu ishlarimizni Rossiyada turib bir tojikistonlik Abduhamid akamiz zakaz qiladi. Chiroyli qilib tayyorlab Tojikistonga jo'natib beryapmiz. Abduhamid deb yozib berdi. O'zi aytgandek qilib chiroyli qilib. Ikkitasini bir yaqin insoniga podarka qilmoqchi edi ekan. Podarka deb yozib berdi. Bu uchinchisi o'ziniki. O'ziga tayyorlab berdi bu pichoqni. Abduhamid deb tug'ilgan yillarini chiroyli qilib tushirib berdi. Relisda arrasidan bo'lgan material ham qattiq go'sht ketadigan materialdan qilib bergan, yuqori materialdan bo'lgan. Bemalol lavash, go'sht, bu narsa kessanglar bo'laveradi. Rezvorlarni o'tirib o'tkazib qo'ygan, bemalol ishlatsanglar bo'laveradi, xudo xolasa. Obshiy uzunligi 40 cm bo'lgan. Bemalol kesaverasizlar. Lavash kesasizlarmi, go'sht kesasizlarmi, rezvorni o'tkazib qo'yamiz. Chop qismini yengil narsalarga ishlatgan go'sht suvlar chop urasizlar bemalol xudo xolasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar.